Do'stlar, assalomu alaykum barchaga. Kanalga xush kelibsizlar yana bir bor. Men bu videoni bir muhim mavzu haqida qilmoqchiman. Ya'ni Meksika orqali, Boliviya orqali yoki boshqa bir davlat orqali yoki umuman Mars planetasi orqali Amerikaga borish. Bu juda bir kulgili holat bo'lib ketdi o'zi. Juda bir absurd holat bo'lib ketdi. Videodan maqsad bitta o'zi, qisqa qilamiz. Bizani kanalimiz, bizani firmamiz nimaiki mana shu borada kontent qilgan bo'lsa, barchasida kanalni mana qidirib ko'rishingiz mumkin. Orqa hamma videolarni ko'ringlar. Barchasida Meksika orqali yoki bir boshqa bir davlat orqali vizasiz Amerikaga kirishga urinmaslikka chorlab kelganmiz. Doimo qimayla unaqa deb kelganmiz. Bu noqonuniy bu. Man noqonuniy deganimda qiyodagi bir pashmaklar telefon qilib men bilan to'polonam qilgan. Sababini ham men o'zi taxmin qilishim mumkin. Aynan o'shanaqa odamlar oddiy sodda xalqni aldab qo'lidan pulini oladi-da, shu Meksika orqali, Boliviya orqali, Mars orqali, Venera orqali AQShga jo'nataman deydi. Ana yangiliklarda nechtasini AQShga jo'nataman deb Afrikaga jo'natgan holatlar ham bo'ldi. Ey insonlar, men mana yana takror aytaman, bormanglar u haqida. U o'sha anaqa orqali, boshqa davlat orqali vizasiz ayniqsa borishni men 100%, millionga million foiz tavsiya qilmayman. Amerikaga Meksika orqali borish mumkin, agar qonuniy bo'lsa. AQShni vizasini oldindan oling, marhamat Meksikaga boringda 4-5 kun dam olingda keyin boring Amerikaga. Mani pozitsiyam shunaqa. Qolgan boshqa urinishlar, Amerikaga vizasiz kirishga harakatlar, bular hammasi noqonuniy va men buni hech qachon targ'ib qilmayman. Bu kanalda ham biron bir joyda topmaysiz. Aynan shuni targ'ib qilganlikda. Nimaiki video bo'lgan bo'lsa, hammasi bunga qarshi bo'lgan. Men bir marta video qo'ydim, bir kun ichida bir taxminan 11 ming tami ko'rish bo'ldi. Lekin o'shandan keyin menga shunaqa tosh otishdi. Kim tosh otganini ham bilaman, taxmin qilaman, o'zim aytdim-ku. Mana shunaqa agentlarda qo'shtirnoq ichidagi iflos agentlar. Oddiy xalqni qo'lidan pulni oladi, 15 mingmi, 20 mingmi, bilmayman nechi pul. Oladi-da, va'da beradi, Amerikaga olib borib qo'yaman deydi. Ana unaqa odamlar tabiiyki bunaqa videolarga, bunaqa kontentlarga qarshi turadi. Chunki ularni siz nonini kesayotgan bo'lasiz. Insonlar, viza olish qiyin Amerikaga, to'g'ri. Lekin bu qiyin degani Meksika orqali vizasiz borish kerak degani emas-da, bir kallani ishlatish kerak. Odam, har bir inson qilayotgan harakatiga javobgarlikni o'zi olish kerak. Bu masalaning ikkinchi tomoni. Biron bir joyda siz video ko'rib qolsangiz, biron bir joyda kontent ko'rib qolsangiz, Meksika orqali borishga undaydigan, biz unaqa qilmaymiz. Yana bir bor aytib qo'yaman. Mana bizning kanalda istoriyasini ko'rib chiqinglar. Biron bir joyda bizani videomiz yo'q, targ'ib qiladigan. Teskari targ'ib bor, ha. Bormanglar degan targ'ib bor. Lekin yana gapga qaytamiz. Biron bir joyda Meksika orqali Amerikaga borishga targ'ib qiladigan videoni ko'rib qolsangiz, ishonib ketaverasizmi? Mana shu videoda shunaqa debdi, bo'ldi, men ketdim bo'ladim. Yoki biron bir joyda tomdan chiqib sakrasang tirik qolasan degan kontentni ko'rsa, siz chiqib tashlaysizmi? Bir kallani ishlatish kerak, har bir inson qilayotgan harakatiga, voyaga yetgan odamlar haqida gapirilyapti-da endi. Har bir harakatiga, qilayotgan ishlariga, tashlayotgan qadamiga shaxsan o'zi javobgarlikni bo'yniga olish kerakmi? Bo'ldi-da endi. To'rttasan yo'qda din haqida gapirsa, masalan, vahobiylik haqida gapirsa qo'shilib ketadi-da, anu video qilgan kontentchini ayblashadi. Mana qo'shilib ketgan poda, qo'y podasini ayblamaydi hech kim. Ammo bu qo'y poda kallasini ishlatish kerak-da biroz. Biroq bittasi aytdi deb ishonib ketavermaydi-yu endi, bo'ldi-da endi. Shunaqa jahlim chiqib ketadi shunaqa videolarni ko'rgan holatda. Hozir mana shu kontentni ham tushunmaydigan ablahlar bo'ladi, men bilaman.
Lekin mayli shunaqa bo'lsa ham buni qo'yaman mana shu videoni, shtobi hamma ko'rsin. O'yla. Ayniqsa immigratsiya haqida, ayniqsa viza borasida birovga qo'sh qo'llab pul berilmaydi. Kalla, o'ylash kerak. O'zing o'rganib chiqqin. Ana borgin elchixonaga kirib viza olgin. Bu viza degani yo pasport degani boshqa mamlakatning pasporti sehr jodusi bilan yoki bittasiga 20 ming berish bilan poqit osmondan tushmaydi. Qo'zg'orin emas u. Kallani bir ishlatish kerak edi. Hozir bizga yozyapti bittasi. Sizni videolaringizni mani assistentimga yozganda, sizni Jasur akaning videolarini ko'rib, Meksika orqali Amerikaga borish ushani ko'rib biz yo'lga chiqdik. Qaysi video? Qani u video? Biron bir joyda bir bormi? Mana shundan men jahlim chiqib ketyapti. Qani u video? Biz unaqa qo'ymaganmiz unaqa video. Bu degani ikkita narsa taxmin bo'lishi mumkin. Birinchidan bu o'zi qilib qo'ygan idiotik, o'zi qilib qo'ygan bir ahmoqona harakatni javobgarligini imkon qadar birovlarga tashlash. Bu birinchi taxmin. Ikkinchisi, biz Meksika orqali Amerikaga borma degan videomizni tushunmaslik. Nahotki shuni tushunmaslik mumkin. Mana men sizga hozir, ey inson, Meksika orqali Amerikaga vizasiz borishga harakat qilma degan gapni qanaqa tushunasiz? Teskari tushunish uchun nima bo'lish kerak odam? Qaysi darajada bo'lish kerak? Tushunmayman men. Balkim shunaqangi bir anglash qobiliyati, tushunish qobiliyati 0 ga teng odamlar bordirki, sizga bu aytib turgan gapni teskari tushunadi. Agar shunaqa holat bo'ladigan bo'lsa, bu odamlar erkin yurishga haqqi yo'q. Ularni psixushkaga qo'yish kerak, jinnixonaga qo'yish kerak. Aytilgan gapni teskari tushunadigan odam bo'lsa-da. Uzr, endi men jahlim chiqyapti, chunki birovni ayblashga harakat bu. O'zi qilgan o'sha harakatni. O'zi bilmayman kimgadir pul bergan yoki o'zi o'sha davlat orqali vizasiz AQShga kirishga harakat qilyapti o'zi. Lekin abrodi videosini ko'rib biz yo'lga chiqdik. Kalla bormi? Kalla o'ylaydimi? Men bu videoni qilmaganman birinchidan. Ikkinchidan, mayli kimdir ham o'sha shunaqa video qilibdi deylik. Lekin o'sha videoni ko'rib yo'lga chiqib ketish kerak degani emas-ku. Bunchalik emas-da, qachongacha sarson, sargardon bo'lib yuradi odamlar. Ikkinchidan, men shunaqa nelegallarni deb oyoqda haqiqatda tadbirkorlik qilib yurgan, haqiqatda viza olishga harakat qilib yurgan insonlarni viza olish jarayoni qiyinlashib ketadi. Chunki mana bunaqa qo'ylar bor. Boradida hamma yoqda buzib keladi. Hamma yoqda ochirtga turadi. O'zi ingliz tilini umuman gapira olmaydi. Lekin Amerikaga borib, shu kirib majburlab kiradida, mana endi mana shu xalqni, mana shu pasport egalarini qora otliq qiladi. Yomon otliq qiladi. Chunki ha, ularni immigratsiyani xayolida shu. Ma qayerdan kelyapti ko'p odam? Ha, mana shu mamlakatdan kelyapti. Davayti bularga qiyin qilamiz vizani degan tushuncha paydo bo'ladi, do'stlar. Bir odam o'zini hurmat qilish kerak. Odam o'zini xalqini hurmat qilish, oilasini hurmat qilish kerak. Qiynalib ketdingmi? Men bittasiga o'zi boshqa bir istoriyani aytaman. Bittasi menga yozgandi, bir necha yil oldin. Qiynalib ketdim, ishim yo'q va hokazo. Aytdim, mana hech bo'lmasa internetingiz bor ekan-ku, Telegram orqali yozyapsiz. Xo'p, bor. Mana dedim, men sizga qadamma-qadam ko'rsataman dedim. Men ingliz tilini bir 5 oy o'tirib shug'ullaning. Ana undan keyin men sizga ikkinchi qadamni ko'rsataman dedim. Hayotda tikila olishni qadami. Javobni qaranglar. Ha, meni 5 oy kutishga vaqtim yo'q. Osonroq yo'llari yo'qmi degan gapda endi. Endi bunaqa atvet bergan odamni menga xuddi Titanikdagi bir anaqa o'sha bolani cho'kib ketgan joyi epizodi esimga kelib tushadi. Ba'zi bir odamlarni qutqarish imkonsiz, imkonsiz. Qo'lni qo'yib yuborish kerak bo'ldi, cho'ksin. Mayli. Boshqa iloji yo'q. Ularga kel, men seni qutqaraman. Men mana qo'lim, men senga qadamma-qadam ko'rsataman haqiqiy o'sha to'g'ri yo'lga o'tishni deganingizda javobi, meni vaqtim yo'q. Endi men yoshim katta, o'qigim kelmaydi degan gaplarni olganman-da men. Yoshim katta endi, shunaqasi ham bo'lganda o'zi.
bittasi nima deydi, "Ama endi yoshim 40 ga bordi, til o'rganadigan vaqt qoldimi?" deydi. Nima bo'lish kerak? 40 ga kirdi degani nelegal bo'lib harakat qilib yurish kerak deganimi? Qanaqangi bir sasib ketgan, portlab ketgan mantiq bu? Nima degani bu? Vashe tushunmaymanda, uzr, vashe tushunmayman bunaqa narsalarni. Qibami miya non-existent deydi, umuman не существует. Miya yo'q, qisqasi. Oxirgi gap. Amerikaga vizasiz bormanglar. Bo'ldi. Vizasiz bormanglar Amerikaga. Xohlagan, agar bu gap yoqmasa, xohlagan XXX ni yeng borib. To'g'risida. Agar mana shunaqa odamlarga shu gap yoqmasa. Get the fuck out of this channel. Don't watch this channel. Qisqa qilib aytganda. Chunki bu noqonuniy. Men buni hech qachon targ'ib qilmayman, tavsiya ham qilmayman. Mani istagim vatandoshlar, o'zbekistonliklar to'g'ri yo'lga o'tishi, to'g'ri tadbirkorlik, to'g'ri vizalarga topshirishi, to'g'ri qonuniy yo'llar bilan biron bir mamlakatga kirib borishi, immigratsiya qilishi. Mana bizani asosiy maqsadimiz. Sog' bo'lasizlar. Agarda kimnidir dilini og'ritgan bo'lsam uzr, lekin men qonunga qarshi bo'lgan insonlarni insonlarga nisbatan hech qanaqangi bir anaqam yo'q, yumshoqligim to'g'ris. Qonunga qarshi, qonunni buzishga moyil bo'lgan insonlarga mayli, ularning dili og'riydimi, boshi og'riydimi, orqasi og'riydimi, I don't give a shit, to'g'risini aytganda. Lekin qonunni hurmat qilib, qonun doirasida yurgan, harakat qilib, haqiqiy tadbirkorlik qilib yurgan insonlar yoki harakat qilib til o'rganaman deb yurgan insonlarga tasanno. Sizlar to'g'ri yo'ldasizlar, aynan shu yo'lda ketishda davom eting. Bu kanalda biz faqat qonuniy yo'llarni ko'rsatamiz, qonuniy tavsiyalar beramiz. Qonun doirasida doimo. Biron bir joyda noqonuniy qilish, biron bir joyda chegarani noqonuniy kesib o'tishni hech qachon tavsiya qilmaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.